g'afur g'ulom o'zbek adabiyotining yirik namoyondasi o'zbekiston xalq shoiri akademik g'afur g'ulom aksariyat ijodkorlar adabiyotning muayyan bir yo'nalishidagi ijodiy yutuqlar bilan ko'proq davruq qozongandir ya'ni kimdir she'riyatda kimdir nasrda boshqa bir ijodkor esa dramaturgiyada ijodiy qanotlarini keng yoyadi xuddi shu tufayli ham lev tolstoy fyodor mixaylovich dostoyevskiy abdulla qodiriy abdulla qahhor deganimizda ko'z oldimizga epik ya'ni nasriy janrlar ustalari namoyon bo'lsa sergey yesenin abdulla to'qay usmon nosir hamid olimjon nomi tilga olinganda beixtiyor she'r musiqasi qulog'imizga chalinadi g'afur g'ulom misolida esa bu yozilmagan qonuniyatlarning har doim ham amal qilavermasligiga guvoh bo'lamiz ya'ni g'afur g'ulom ham she'riy ham nasriy janrlarda birdek muvaffaqiyat bilan qalam tebratadi har ikki yo'nalishda o'zidan nodir namunalar qoldiradi ayniqsa ikkinchi jahon urushi voqealari ko'rgiliklari g'afur g'ulom qalbida o'chmas iz qoldiradi agar u birinchi jahon urushi yillarida bolaligiga borib urushning butun dahshati va asoratlarini to'liq his qila olmagan bo'lsa yangi urushni va uni qo'zg'olonlarini ijodkor o'zining shaxsiy ashaddiy dushmani deb biladi shu yillarda shoirning sen yetim emassan oltin medal kuzatish vaqt sog'inish bizning ko'chada ham bayram bo'lajak men yahudiy singari tom ma'nodagi mumtoz she'rlari dunyoga keldi shoir urush yillarida yozilgan she'rlar jamlangan sharqdan kelayotirman to'plami uchun bir ming to'qqiz yuz qirq oltinchi yilda davlat mukofotiga sazovor bo'lgandi